assalomu alaykum kanalimiz a'zolari youtube tomoshabinlari mana bugungi videomizda yana bir nishon tumanidagi qashqadaryo viloyati nishon tumanidagi zakazimizni tugatdik shu hunarmandlik youtube kanalimizdan topib ishlarimiz yoqqan mana ikkita xona tugatildi azizlar bu birinchi xonamiz razmerlar hammasini aytib o'tib ketamiz undan avval kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling lak esdan chiqmasin fikrlarni kutamiz zakaz olamiz azizlar ushbu xonamiz azizlar e, mehmonxonamiz oltiyu oltmishga uch lik mdf potalok 100% ishlatilgan 650 dollar material o'zimizdan bo'ldi mana shu fason endi de md fasoniga ketgan materialga qarab hisoblanadi kim qiziqtirgan savollar bo'lsa e, yozib yozibverasizlar oltiyu oltmishga uch lik galagillar mana o'rtadagi svetlari mdf usta haqi hammasi o'zimizdan e, bo'ldi 650 ga. bitta har xil fasonlar bor yetti yuz sakkiz yuz dollarga ham bitadigan variantlar bor qimmat e, qandillar keyin o ishlatiladi shiyankalar qo'yiladi fasonlari boshqacha bo'ladi ketgan materiallarga qarab hisoblanadi mana shu judayam chiroyli fason bo'lgan e, arzon variantda so'raganlar uchun azizlar yana bitta xonamiz bor uni ham ko'rsatib o'tamiz kanalimizda video chiqadi kuzatib boringlar kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaverasizlar kanal mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling barcha qurilishlar qilamiz aboy жидкий aбo mdf potolok gipsokarton xohlagan fason Pramoy pataloklar plastik dekor plastik mdf dekort kafel terish mana baqror nasib ishga шhкатурkа va стежка jarayoni boshlanadi azizlar kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa yozaverasizlar qashqadaryo buxoro samarqand bo'yicha xizmat ko'rsatamiz viloyatlarga ham imkon qadar vaqtga qarab harakat qilamiz